Mendan nima qolar? Ikki misra she'r, ikki sandiq kitob, bir uyum tuproq. Odamlar ortimdan nima desa der, men seni o'ylayman o'zimdan ko'proq. Lola, Lolajonim, Lola qizg'aldoq, men ketsam yomondan yiroq bo'l ohu. Chunki sen chiroyli, ko'rkli bir juvon, yomon kunlar bir kun yaxshi bo'lar u, yomon odam yaxshi bo'lmas hech qachon. Yasha chegarada turganday ogoh, Lola, Lolajonim, Lola qizg'aldoq. Uyda yotibman-u, sezib turibman. Ko'kdagi teatr qushlar qaytishin, xayrlar yog'dirib qanotlaridan xasta shoirga vido aytishin. Bor, mening uchun ham ularga qo'l qoq Lola, Lolajonim, Lola qizg'aldoq. Men ularni yana ko'raman, a? Ayvondan odamdek kuzatolmadim. Kuz to'ylar boshlandi, yuragim to'g'ri. Bitta qizimni ham uzatolmadim. Demak taqdir ekan to'y ko'rmay o'lmoq Lola, Lolajonim, Lola qizg'aldoq. Biroq ko'nglim sezar mendan keyin ham bu hovlida hali odam to'ladi, hali to'ylar qilib charchaysan erkam. Mening qizlarim eng baxtli bo'ladi, kinimlar ko'ylagi ruhimday oppoq. Lola, Lolajonim, Lola qizg'aldoq. O'g'lim, yaqinroq kel, qara Nesaydi. Bu ajib ishlarni dil lavhiga yoz. Kimga qasr yetmas, kimga mol dunyo, menga esa havo yetmaydi xolos. Tiriklar mudroqda, o'liklar uyg'oq. Lola, Lolajonim, Lola qizg'aldoq. Ko'ksim kuyib urar, ko'krak yonmoqda. Ayting doktorlarga, yorishsa yorishsin, jism o'z ulfati jondan tormoq. Lola, Lolajonim, Lola qizg'aldoq.